Assalomu alaykum barchalaringizga. Bizning kezakdagi gazelimiz Gazel Next Fermer. 3-da 20 bo'lgan. 4-da 20 qilib, 4-da 60 qilib istab berdik. Tublyonni qo'zib. Rama. Bu sor bayrni uzartib qaptab berdik. Qo'shimcha baktar qo'yib. Utepleni qo'zib qo'yildi. Biyiktigi 2-da 20. Shirini 2-da 10. Uzunligi 4-da 60 qo'zdik. Qo'zib utepleni. Ворота нас со салхом. Еще салхом наверное. Еще салхом, а ваш хватит. Бул газелимиз. Қазығұртын газелі. Қазығұртта ғабит ағамыздың газелі. Спойлер Next қойылды. 2-да 20-лық.